Srochno shu videoni 5 ta jigaringizga jo'natib qo'ying. Sababini aytaman, do'kondagi barcha original mahsulotlar italyanskiy 50% skidka berilyapti 31 dekabrgacha. Bo'lmasa men tushuntirib ketaman. Qaranglar, nimaga 31 dekabr? Sababi do'kon 31 dekabrgacha bo'shatish kerak bo'lgani uchun showroomga qilingan hamma mahsulotlarni ko'pini korobkasi yo'q bo'lgani uchun 50% skidka deb berilyapti. Shuning uchun srochno videoni tagida nomerga aloqaga chiqib, ishinglarni bitirsanglar. Like bosib, obuna bo'lishingizdan chiqmasin mana. Pochcha sizga yoqmasa, обязательно kinayim yoqadi. Kelasiz, ko'rasiz, ishingizni hal qilasiz. Mana bunaqa neobычный narsalar bor, uni ko'rasizmi? Gap bo'lishi mumkin. Masalan, chotki mahsulotlar bor. Xullas, srochno kelib foydalanmasangiz bo'lmaydi. Bunaqa mahsulotlarni hamma ham 50% skidkaga qo'yilmaydi, original qimmat mahsulotlar. Shuning uchun foydalanasiz. O'tgan safar reklama qilgandik, bo'shatdi. O'sha mana buni yarim bo'shatdi, o'sha nargisi ham bo'shatdi. Shuning uchun srochno foydalanmasangiz bo'lmaydi. Men videoda nomer yozib qo'ydim. Aloqaga chiqinglar, joylashgan joyligi joyida bo'ladi. Do'konni to'liqroq manzilni telefon orqali videoni tagidagi nomerlar bilan gaplashishingiz bo'ladi.